Voy bu. Salom. Salom. Bu xonadon Juda chiroylimi? Shunday manzarani yoqtirsangiz, Qayta ta'mirlashnimi? Jamiyatning hamma qusurlarini ko'rishni. Ha, aynan shunday. Yo'q, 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 noto'g'ri tushunmang. Yangi uylarni yaxshi ko'raman, ammo tarixiy binoni olib, uni yangitdan qurish, bu afsuslanarli. Ha, bu achinarli. Ayniqsa buni men qilganim uchun. Bu uy meni loyiham. Ha, Hammasi joyida. Rostdanmi? Bo'pti, salom. Tentak qizman. Men Peterman. Endi. Tanishganimdan xursandman. Faqat meni uy sotishga mukkasidan ketgan deb o'ylamang. Quruvchiman, xolos. Binoni topdim. Badavlat va keksa odamlarni uchrashtirdim. O'sha ablahlardan xafa bo'lishingiz kerak. Ular uni sotib olishdi. Men esa uni ta'mirlab, foydani bir necha foizini oldim. Keyin uni buzib tashlamoqchi Oh. edi. Ayanchli holat. Dahshat-ku. Rost aytyapman. Buzishga Siz buyruq binoni chiqqandi. qutlarkansiz. Kalamushlar ham bor edi. Qahramon deb atagan bo'lsangiz ham, o'zimni bunday deb his qilmayman. Hozir, kechirasiz. Hammasi joyidami? Ha, juda ajoyib. Aha. Kechirasiz. Oh, salom. Salom. Lili, bu Peter Warburton. Peter. Ha. Peter, men hoziroq ketishim kerak. Binoni haqorat qilganim uchun uzr. Hech yo'q. Qo'ng'iroq qilaman, Lili. Ha. Ha, Uchqun paydo bo'lganda. Rostdanmi? Tezroq ayt. Nimani? Bo'ydoqmisan? Ha. Nega? Xo'sh, Ajrashdingmi? Ha, Bolalar? Yo'q. Tashrif qog'ozing Ha, bormi? bor, bor. Mana. Ijtimoiy tarmog'ingni tekshiraman. Bo'pti.